jorj samuel klayson moliyaviy muvaffaqiyatning qadimiy sirlari vavilionlik eng boy odam audio kitob endi kitoblar maishiy texnika elektronika xarid qilish uchun bozorga borish shart emas ular o'zi uyingizga keladi asaxi sizning internet do'koningiz boylikka intilgan odam aravasoz benzir hovlisini o'rab turgan pastgina panjaraga o'tirib o'zining nochor uyi va qariyb bitkazilgan arava turgan ustaxonasiga xomush tikilib o'tirardi uyining ochiq eshigidan har zamonda xotini qarab qo'yardi uning nigohlari uyda tirikchilik qilish uchun hech vaqo qolmaganligini ishga kirish fursati yetganligini eslatib turardi ammo qimirlamasdi yefrad vodiysiga xos quyoshning jaziramasi ayovsiz kuydirardi qoshlari ustida oqayotgan mayda ter tomchilari ustidan pastgina oqadi uyining orqa tomonida podshoh qasrini o'rab turgan baland devorlar qad ko'targan moviy osmon bezakli bel ibodatxonasini yoritib turardi bu bahaybat bino soyasi benzirning g'aribona kulbasi hamda boshqa ko'pchilik uylarga ham tushib turardi ha vavilionda ulug'vorlik va nochorlik boylik va shafqatsiz qashshoqlik qorishib tartibsiz shaharning mahobatli devorlari ostida jam bo'lgan u orqasiga o'girilib qarashga harakat qilganda ko'cha savdogarlari va qashshoqlarni chetga siqishtirib bir biriga yo'l bermay borayotgan aravalarni ko'rgan bo'lardi bunday paytda shoh xizmatida suv tashuvchi qullarning uzundan uzun safiga yo'l berish uchun chetdan aravani haydashga majbur edilar har bir qul osma bog'larni sug'orish uchun suv to'ldirilgan og'ir mishlarni ko'tarib borardi benzir shahardagi tinimsiz harakatlarni eshitmas va ularga e'tibor ham bermasdi tanish bir lira ya'ni qadimgi cholg'uv turi sadosidan u o'ziga kelib qarshisida kayfiyati chog' yaqin do'sti sozanda kobbi turganini ko'rdi senga Allohning behisob karami bo'lsin mening aziz do'stim dedi kobbi bilishimcha shundoq ham senga allaqachon yaxshilik qilib qo'yishganga o'xshaydi baxtingga sherik bo'lib birgalikda quvonishga ijozat et men hatto uni sen bilan baham ko'rishni istardim iltimos menga bugungi bayram kunining nihoyasiga atigi 2 shekl pul berib tursang men ularni hamyoningdan yo'q bo'lib qolganini sezishingdan ham oldinroq qaytaraman agar menda 2 shekl bo'lganida ham qovog'ini solib javob qildi benzir ularni hech kimga hatto sendek yaqin do'stimga ham berolmasdim chunki ular mening bor yo'q boyligim bo'lardi boylikni esa hech kimga hatto eng yaqin do'stlargaaravani nega bitkazmayapsan ishtahangni nima bilan qoldirmoqchisan o'zinga o'xshamyapsan do'stim ham yoninga yaraindahaa yo'ligiga qaramay seni nimadir yoki kimdir ranjitdimi ha nimasini aytay qo'shildi benzir hammasi o'sha bema'ni tushdan boshlandi ichi tangalari to'la chiroyli qizil hamyon belbog'imdan osilib turardi unda shekellar ham bor edi men ularni boqib beg'amlik bilan tilamchilarga ulashardim kumush tangalarni esa xotinimga taqinchoq va o'zimga sovg'alar sotib olishga sarfladim unutilmas xursandchilik va mamnunlik tuyg'usi ko'nglimga o'rnashib oldi sen mendagi o'zgarishni ko'rib ilgarigi mehnatkash do'stingni tanimagan bo'larding xotinimni aytmaysanmi uning chehrasida bitta ham ajin yo'q baxtdan yuzidan nur taralardi u yana men qachonlardir sevib qolgan quvunoq qizga aylanib qolgan edi chindan ham yoqimli tush benzir lekin endi nega qalbingda uyg'ongan shunday ajoyib hissiyot seni g'am quyg'uga botgan haykalga aylantirib qo'ydi shoshilmasdan qolganini eshitsangchi uyg'onganimdan keyin hamyonim bo'm bo'sh ekanligi esimga tushib meni qattiq norozilik chulg'ab oldi bu muammoni hal etishda menga yordam ber axir dengizchilar tili bilan aytganda biz sen bilan bir kemada ketyapmiz yoshligimizdan ilm izlab ruhoniylarga qatnadik birgalikda vaqt baxtixushlik qildik yillar davomida do'stligimiz faqatgina mustahkamlanib bordi biz o'zimizdan va hayotimizdan mamnun edik mehnat qilib pul topish bizga huzur baxsh etardi maoshimizni esa emin erkin sarflardik oxirgi paytlarda biz oz muncha pul ishlab topganimiz yo'q lekin boylik qanchalik xursandchilik olib kelishini bila turib ham u haqda faqat orzu qilishdan nariga o'tmayapmiz ey voh endi tovuq miyalarimiz miyalarim ey voh endi tovuq miyalardan farqimiz yo'q ekanda vaholanki atrofimizda boylik oz emas lekin bulardan shaxsan bizga qanday naf mana qara shuncha uzoq mashaqqatli yillardan keyin ham sen mening eng yaqin do'stim yonimga bo'sh hamyon bilan kelib mendan qandaydir bir arzimas bir ikki shekil qarzga berishimni so'rayapsan xo'sh men bunga nima deb javob berdim mana mening hamyonim men undagi barini bajanadi sen bilan baham ko'raman dedimmi yo'q buning o'rniga men hamyonim xuddi senikiga o'xshab bo'm bo'sh ekanligini tan oldim nega shunday nima uchun bizga ovqatga ke ham kiyim kechakka ke ham yetarli oltin va kumushlar yo'q endi o'g'illarimiz haqida o'ylab ko'r davom etdi benzer axir ularning peshonasiga ham xuddi otalarinikidek taqdir bitilgan emasmi nahotki ular va ularning farzandlari keyinchalik esa farzandlarning oilalari ham birovlarning dabdabali hayoti hamda boyligi qurshovida faqat echki suti va bo'tqa bilan qanoatlanib yashashadi shuncha paytdan beri sen bilan do'st bo'lishimga qaramay biron marta ham sendan bunday gaplarni eshitmagandim benzir dedi biroz o'ylanib qolgan kobbi benzir gapida davom etdi shu paytgacha bunday fikr hech qachon miyamga ham kelmagan tong sahardan kechgacha jon kuydirib ishladim eng ajoyib aravalarni yasadim va qachonlardir mabudlar qilgan mehnatlarimni munosib baholab menga farovon hayot ato etishlariga umid qildim lekin oqibatda bunday bo'lib chiqmadi men kutish befoyda ekanligini tushunib yetdim shuning uchun qalbim qayg'uga botgan men boy bo'lishni istayman yerlarim va podalarim chiroyli kiyimlarim va hamyonim to'la pul bo'lishini istayman buning uchun ustoxonamda bor g'ayratimni sarflab tinimsiz ishlashga tayyorman lekin shu bilan birga qilgan mehnatim munosib taqdirlanishini istayman boshqalardan nimamiz kam savolimni yana takrorlayman nima uchun biz farovon hayot kechirayotgan insonlarga nasib qilgan xursandchiliklarning hech bo'lmaganda ozginasidan bo'lsa ham bahra ololmaymiz bu savolingga javob bera olmayman xitob qildi kobbi mening hayotim ham senikidan ortiq emas liradan keladigan daromad tez sarf bo'lyapti oilam och qolmasligi uchun pulni o'ylab ishlatishimga va tejashimga to'g'ri kelyapti mening ham qalbim to'g'rida saqlanib qolgan niyatim bor qani endi katta liraga ega bo'lsam uning jarangida shunaqa ohanglar yaratardimki a'zoi badaning jimirlab ketardi bunaqa asbob bilan yaratilgan ushbu sehrli kuy hatto podshohni ham hayratga solgan bo'lardi sen bunday lira sohibi bo'lishga munosibsan butun vavilionada hech kim uni sendan yaxshiroq chalolmaydi boshqa hech kim nafaqat podshohni hatto mabudlarni ham hayratda qoldiradigan darajada uni mayin kuylata olmaydi lekin biz xuddi podshohning qullaridek qashshoq bo'la turib bunday orzuni amalga oshira olmadik shovqini eshityapsanmi ular kelishyapti deb benzir daryo tomonidan shaharning tor ko'chalari bo'ylab tepaga uzun saf tortib borayotgan yarim yalang'och yuzlaridan ter tomchilayotgan suv tashuvchi qullarga ishora qildi qullar har bir qatorda beshtadan bo'lib suv to'ldirilgan og'ir charm neshlarining og'irligidan ikki bukilib borishardi oldinda boshlab borayotgan qulga qara qanday kelishgan a deya kobi safning boshida yuksiz bir tekis qadam tashlab borayotgan zabardast polvonga ishora qildi hoynahoy u o'z yurtida buyuk odam bo'lgan bo'lsa kerak ular orasida ajoyib mehnatkash halol erkaklar ko'p gapiga qo'shildi benzir xuddi sen bilan mendek uzun bo'yli mallasoch shimolliklar xush tabiatli janubli qora tanliylar qo'shni mamlakatdan pakana sariq tanliylar bularning hammasi kun sayin yil sayin daryolardan osma bog'larga va osma bog'lardan yana ortga tinmay qatnashardi baxtga erishishga hech qanday umid yo'q ularning ovqatlari bo'tqa to'shaklari esa somondan yasalgan bo'yra bu bechoralarga mening rahmim keladi dedi kobbi men ham ularga achinaman lekin sen baribir meni bir ozod inson bo'lsak ham qismatimiz farqi ularnikidan unchalik katta emasligiga ishontirmoqchi bo'lyapsan gaping to'g'ri kobbi bunday hayollar menga tinchlik bermayapti axir biz yildan yilga qullarcha hayot kechirishni istamaymizku shunga qaramasdan oldinda hayotning yaxshilanishiga hech qanday umid bo'lmasa ham ishlash ishlash va yana ishlash kerak ehtimol boshqalarga ma'lum bo'lgan boy bo'lish sirlarini bilmasmiz so'radi kobbi ha sen haqdirsan bunda qandaydir bir sir bor va bu sirni faqatgina bu ishning ustalari bilib olishi mumkin dedi binzi bugun gap boshladi kobbi men eski oshnam arqadni uchratdim u o'zining oltin aravasida ketayotgandi lekin shunisi ahamiyatliki u shaharning boshqa zodagonlariga o'xshab mendek faqir inson bilan o'zini katta tutgani yo'q aksincha u ko'chadagilarning hammasiga ko'rinarli qilib qo'l berib do'stona salomlashdi aytishlaricha u vaviloniyaning eng boy odami emish g'o'ldiradi benzir ha chindan ham boyki hatto podshohning o'zi ham xazinani to'ldirish haqida gap ketganida unga murojaat qiladi javob qildi kobbi ha gapni bo'ldi benzir mobodo arqadni tunda uchratib qolsam uning to'la hamyonini tunash istagidan o'zimni tiya olmay qolaman deb qo'rqaman qo'ysangchi shunaqa rasvo gapni tana qildi unga kobbi kishining boyligi hamyonining qalinligi bilan o'lchanmaydi to'la hamyon ham agarda uni to'ldirib turadigan manba bo'lmasa tezda bo'shab qoladi arqadning har qancha sarf xarajat qilishga qaramasdan hamyonini hamisha to'ldirib turadigan daromad bor daromad mana gap nimada xitob qildi benzir menga shunday ishonchli daromad manbai kerakki men hozirgiday panjara ostida o'tirishim yoki uzoq mamlakatlar bo'ylab sayohatda bo'lishimdan qat'iy nazar u doimo hamyonimga pul keltirib turishi kerak arqat hoynahoy xay daromad manbayini topish yo'lini biladi nima deb o'ylaysan u mening betaraf fikrlarimga aniqlik kirita olarmikin menimcha u o'zining o'g'li nomazirga o'rgatgan deb javob berdi kobi axir aytishlaricha otasining hech qanday yordamisiz shaharning eng badavlat odamlaridan biriga aylangani shu emasmi kobbi sen menga ajoyib g'oya berding benzerning ko'zlarida o't chagnadi axir do'stdan dono maslahat so'rasam mendan hech narsa ketmaydiku holda arqad menga begona bo'lib qolmagan qolaversa bizning hamyonlarimiz chumchuqning uyasiday bo'm bo'sh bo'lib qolganligi hech kimni fojasi emas bu narsa bizni to'xtatmasligi kerak sening atrofing boylikka to'la bo'lgan paytda qashshoq bo'lib qolish uyat biz boy bo'lishni istaymiz yaxshisi yur arqaning yoniga borib undan va topgan mol dunyosi haqida so'zlab berishini so'raymiz so'zlaring ajoyib bezir ular meni ham o'ylantirib qo'ydi nazarimda men nima uchun haligacha boylik mazasini tatib ko'rmaganligimiz sababini anglay boshlayapman menimcha biz hech qachon axtarmaganmiz ham sen sabr toqat bilan aravalaringni yunib bu ishga bor kuchingni sarflading va nihoyatda o'z ishingning haqiqiy ustasiga aylanding men esa ilojim boricha yaxshi kuychi bo'lishga harakat qildim va bunga erishdim ham ha biz o'zimizni baxshida qilgan ishlarimizda muvaffaqiyatga erishdik mana nihoyat ko'zlarimiz ochilib oldimizda xuddi yorug' nur charaqlaganday bo'ldi u ongimizni ravshanlashtirdi va biz o'zimizda bundan ham ortiqrog'iga munosib ekanligimizni tushunib yetdik hayot sirlarini yangidan anglashimiz bizga istaklarimizni munosib tarzda amalga oshirishimizga yordam beradi kel bu ishga yoshlikdan birga o'sgan do'stlarimizni ham taklif etamiz dono odamning gaplarini eshitish ularga ham asqotishi mumkin